Hoş geldin ağacanım. Ha, oldu mu bakalım? Buğan çok buğan. Bir xalta unda tayyorlab turibman zamonda. Alaykum salom. Assalomu alaykumlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Havasini berasiz. Istashini ko'raylik, shakar choy. Endi kuyov turolmaydi, qarab endi. Kuyov patinkasi qancha? Kuyov patinkasini oshirib gapiga chiqib qo'ydingizlar. Endi uch boshima kuyov. Hoş geldin. Hoş geldin. Ko'p yasha, ko'p yasha, ko'p yashang desedim. Baxtli bo'l. Xush nasip bo'lsa Xudoyjonigam. Uni o'singar o'zlaring, o'zlaring. Betini ochmaysanmi? Och betini. Manglaydan o'g'ay. Baxtli bo'ling, xushakaring. Baxtli bo'linglar. Hoş geldin abi. Hoş bulduk. Harmanlar. Amin. Toylar qul olsun, sağdışına baxtını nasip etsin. Gelinine xoş. Керек қой, қашып кетесіз. Дуаны қылайыққан вақты сіздің жолай oldu. Sizni 24-da ko'ramiz, qistalmaydi. Siz ағайыннан келін алып, келін берме қиын ма деймін да, ол жаққа кетесің, бұл жаққа келесің. Әуелі бұл жаққа. Kecha shu yerga keldingizmi? Birlarda ketdik. O yoqqa ketdik. Shu aytibman da, qiyin ма деймін, o yoqqa ketasan, bu yoqqa ketasan. Kecha boshi og'rim qon ovqat qilyapti. Gazli gazsiz. Hoş geldiniz Abdullah canlar. Ha, şeker çay. Salamcı, hayalci, hayalci. Az bulup jurasizlar. Uylanmaganlarim uchun ochiq sizlarga. Uylanganlar ichmadi. Buni ichmangiz qadimdan aytib ketaman. Oğlan bular bilan tog'ani to'yi, to'yga kelingizlar. Sho'rpa bor. Oldingizga bismillah. Ağzı kan. Ağzı değil mi? Ağzı sağlık olsun, belik olsun. Nursa ataşına kelin bilan qo'sha qaring, to'ylaringiz qutlu bo'lsin. Inshaalloh nasib bo'lsa endigi yil nevara to'ylarda ham o'tirib yuraylik. To'yni ham yaxshi o'tkazaylik. Bak bak bak. Mana Nusrat bilan rizqlar qo'sha qarsin, nasib qilsa o'ynab o'sib yursin, tog'am ham, billa do'stim ham shular boriga quvonib yursin. Ham shu to'ylarda oshib yurakday. Nurg'ulim. Suratga tushirsin. Nargiz chimlab qo'y, Nargiz. Nusrat bobosining o'rtasida suratga tushsin demay. Ulan. Nargiz bilan qo'ytmadingmi? Bu yoqqa qara. Nusrat bu yoqqa qara. Anzur. Ha. Açıp vereyim mi? Ha? Yok ha? Açayım mı? Ha, alır bana. Paranızı. Akma. Babasının to'yida. Armis? Mesela bunun ahir bir kunda uylanayotgan, umuman uylandi. Oxiri uylangan vaqt belli bo'ladi degan, qachon uylanadi yutmaydi. Shuni apiring. Keyin o'tiring. Ya o'tiring. Keyin o'qan. Nursa toshdan baxt bo'lsin, kelin bilan qo'shila karsin, nasib qilsa. Umri uzoq bo'lsin. Hamma endi bu yoqqa ketib. Qancha to'yda o'tirib yurakday. Kelin to'yda o'tirgan bo'lsa, endi yo'q eshik to'yda o'tirib. Yakın roldami? Yakın rolda tushmanki, bular ancha rolda. Talab qayt. Hoş geldiniz tog'alar. Salom. Shu aka men uyga talab qaytdim boshlarimiz. Shokoladni ochib beraylikmi? Alham kechga shu qo'limni ochgan. Narsa endi jilda bir bir qizib qo'yib bo'lmasin. Egiz bir Yaqin qarib jarlardan. Anzur. Anzur. Esma. Esma. Ey qaramaydi ulay. Ular shuncha tushdi. Zah qo'y bobom bola qildi. Ichasanmi seni? Qudag'aylarim olsin, qon qudag'aylar. Aytadi. Siz Siz qudag'aymi? So'z bermasang men aytdim o'zim. So'zni Man yoshlar xush shakarsiz. Endi bu tarafdan aytayapman. Ikki taraf ham sizga aytavering. Tog'am bilan bo'lam ham xush shakarsiz. Endi bunday aytaman. Shularning bariga quvonib tursin, ena-otalarim hammasi hamma to'ylarda oshib yuraydi. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin, xush shakarsiz, o'ylab o'sib yursin. Nima aytasan? Hozir bitta menga yuzingdan deb. Meni og'isinim. Amin. Yaxşılarım toyu mübarek olsun, yaxşılar qo'shiqlar o'ynab o'ssin. Doim ekanlar to'y deb kelaylik. Qudachiligimizdan ming yillik bo'lsin, og'ayin qarindoshlarni jam bo'lib, doim to'ydan boshimiz chiqmay yursin. Dasturxondan iniga bo'yar, to'lqin toshmasin. Olgan diplomlarga barakatli, huzurli bo'lsinlar. Çok baraka yaxshi bo'lsa, hammalari katta kishi. Rahatlı şekerini. Sizler ayttılar. Şu ayrılgan sözler amelga aşsın. Ayın qurayım. Kuyov bilan qizimizdan qo'sha qarib unib o'ssin. Ularning qizlarining to'ylari hammamiz jamimiz jam bo'lib qo'shilib qatnashdik. Hammamizga muyassar bo'lsin. Bugun mana yalla to'ylari bo'layotgan bo'lsa, yana yilga alla to'ylarida qatnashmak muyassar qilsin. Yurtimizga borib, tergan rizqimizni o'zini ko'raylik hammamiz. Doim sog' salomat o'zlarini yaxshigina qarab, o'zlarini borayotgan yerlarini, kelayotgan yerlarini bilibgina sog' salomat ishlab, o'z vatanimizga sog' salomat qaytmak hammamizga nasib qilsin. Yaxshigina. İçiyatdı ya. Başta ilk önce başta ilk. Ava jigitlar kechga to'yni nasib yaxshi o'tkazaylik. Ava ertaroq borib. Hey. Hozir bizlar Şükür. Birinchi examni bitdim, nasıl olsun? Bo'ldi, bo'ldi mana. To'rtta jeydi. Bismillahirrahmanirrahim. Nasib qilsa o'g'larim, qizlarim ko'p-ko'p teva-teva to'ldirib jirgan ikkovim, ishlagan ikkovim shuni. Shunday o'zishni nasib qilsa. Selam quday rizqini oldim. Endi suratga tushayotganda hali o'tingizmi suratga tushib? Atayım mı? Şevket. Şevket kıtası bu abi. Şevket lazım. Nar tarafta turadigan. Buni orqa jag'i qilaman. Hayretden selam Allah'ın. Aşağıda yok mu? Kirinizler de şu valizlerde alınızlar. Attırams, attırams, attırams. Attırams, namaz. Palına, palına çıktım. Qaysi çıktı? Biz batlı. Hayır, açıklamam. Hayır. Kinga, kinga. Yana qaysi? Bo'ladimi? Hammangiz. Yo'q, hammangiz. Bizning ham boshlarimiz bor tutmasdi. Ular meni bermayman chunki. Kinga chiqdi, kinga. Meni bermayman. Bermasang men ham bermayman. Qancha do'stlar boshqa. Jup qilaman, qarama, jup. Bo'ladi. Eng qimmati mendan olasiz. Eng qimmati mendan olasiz. Tamam, beramiz shuni. Kelinni o'zini olib borsa to'layim boradi. Biz uylanganda bunday ish yo'q edi. Yana qoldi bir bor edi, bor edi. Turkmanistondan chaqirsa, aka. Hele valizning dig'irini sindirmanglar. Kelinning tillalari turibdi, tashib ketyapsizlar. Izlarini qaytarib olib keladi. Biz vaqt demaymiz. Антон, мына не маңа болды. 20 досы бар deyapti, 2 doсы бар qanda. Men ham ko'raymi? Ha, 20 doсы o'rni bosdi, молодец. Sen bor 25. Hech qanday kami yo'q. Yuzdan tashlab qochdi, nima kami deysiz? O'rni bosdi, u. Ay, kamdetgami chug'ay, Qancha chapani chiqarib. Chapani kiydiring. Hali chapanni bu. Jigit do'stlar bilan chimildiq tutdi. Chapani boshqasini olamiz. Ruxsat berib qo'y. Chimildiq pasayib ketdilar. Esma? Biz ham qizimizni sarasini beryapmiz. Yuqori orqasi. Umuzlar chayqin pishirib qo'yapmiz. Bo'ldi, bir suv qoshiq bo'ldi. Qarangizlar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tamam. Bo'ldi. Ama tutilib. Ha, chapak Chapasini hali qistamachi. Irim-sirimini qisma. Bo'ldi, kiydiraymi? Ha, o'ng qo'ldan kiydir. Bismillah deb. O'ng qo'limdan. Bir qo'lini ushlab tur. Endi to'g'am yo'qmi? Ushlab tur bir qo'lini. Sodiq qo'lini ushlab kiydir. Ha, bo'ldi. Baxtli bo'nglar, qo'shakaringlar. Belbog'ini qil. Mening singlima yaxshigina qarab yuring. Urma, so'kma deb. Urma, so'kma. Sizning singlingiz bizga omonat olamiz. Kuyovni o'zini bersin chapani. Aqling bo'ladi-da men birov beraman. Kuyovni o'zini bersin. Ma, ma. Rotib beryapman men. Dashlarga ham beraman dashga. Qistolmay tur. Uylanmaganlarga beraman. Ma. Men charchab ketdim deyman. Qo'lim tortib ketdi deyman. Qo'llarim tortib boshim uxlamay qilib chiqdi. Qo'shsa qarsin, nasib bo'lsa o'lmasin. Sening ham to'ying qiladi. Chapanni kiydirganini bermaysizlar. Buğantı chiqaver. Bo'ldi. Siz nimasiz? O'tarardik biz. Siz nega Siz nima endi nima suhbat qilasiz? Qozoqmi bu? Bolam qozoq, bolam qozoq. O'rtada ham. Oshnalar qitmiraman sen savayding. Nima? Yo'q, yo'q, yo'q. Sen savaydingda qiz Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, yo'q. Shundaqa bermaymiz qizimizni, qistamanglar. Kelin sen bor. Jamilda. Endi olay. Qizimizni bermaysiz. Endi olay. Yo'q, yo'q. Endi bo'ldi, qilaveramiz og'ay. Bo'ldi, Başka toy mekanlar var mı artık? Rumал çalıp duruyor. Rumал mı? Şükürla ki, şükürla. Qani şükürla? Şükürla ki. Kim? Dua ver ona. Dashta, dashta. Yo'q, ay shu yerda ham dua bersa uydan chiqmaydi. Yo'q, ham ota o'rnida, ham aka o'rnida vaqting katta arting ham nasib qilsa dua bersin. Uydan chiqmay turib. А кому У нас Dastan senin barmalı. Tamam sorun. Ayrılım ayrılım. Ayrılım ya. Sesini çıkarıp yaklaş. Men shunday hozir. Manglaydan öp manglaydan. Bizim yüzümüzge. Nursu. Ha Nursu. Qaytdim bekle. Baribir boshqa yerga boryapsiz, uydan chiqib boryapti. Nursiz nima qilib Menmi? Muzikani chalinglar, muzikani. Muzika zo'r benim. Мам, я шли, главное, что я qara. Aldığa ut, aldığa ut, ut aldığa. Tamam. Tushib ketdi. Kech bo'lib ketdi, kech bo'lib ketdi. Ketdik, ketdik pastga. Oq bo'lsin. Yo'llaring oq bo'lsin, yo'ldoshlaring sog' bo'lsin, Xudoydan degan. Bargan yerga Çürüzü çürüzü. İlk oğlum üstünde. Birinchi borimizlarda ham ko'mak problematini olib qoldi. Bo'lmasa, qolamizmi? Endi tushib Bay bay. Boshqasini qo'yinglar, Tamarani nima qilasizlar endi? Telefon nomeri olamiz. Ha, oshnalar. Ha, bo'lmaydi qanday oshnalar. Kir, kir. Qo'rqamiz. Ha, ikki yigit do'sti bor ekan, молодец. Bular o'yinga kelgan odamlar da. Hop! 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 Shu yerda metromizda borasiz, Bayrampaxshada. Hop! Hop! Chetda turganlar qo'llarni urib turinglar otya. Mashinani yutolmaydi, ko'rib qoladi. Kamerani qaytadan to'g'ri qo'ydilaring. Endi oyog'i mashinani. Oyog'i mashinani. Mashina oldi turmadi. Aran chalib o'rgarsizlar, chalib. Bargan joyini baxtli qilib, hayojingizdan qilsin. Amin. Payg'ambarlar hammalari ko'plab quvvatlar bersin. Bargan vaqti qo'shoqlari Umran, ses berikten. Kelinning do'sti, sen biraz merak etip kal. Kelinning do'sti men deb yo'qmi, men o'ylayman. Diplomlardan bereketli huzurlu daim to'ylardan başımız çıkmaydı. Eyli oltita qora korona. Ha? Eyli oltita qora korona. Qaysi mashina bular? Buni olma. 1868. 4 kishi bor chiqimizda. Anvar Ilaman Lagan. Chaqiraymi birov? Chaqirdi, jita. Bular. Ular mashinada jangam sizlar mashinada jo'nating, tamommi? Qolgan o'zlari mashinada bizdan tutadi ular. Shuni g'ayrat qilmaysiz. Mayli, buni. Sizlar Muhabbatni desang ko'ngil ardog'im, ishqning ko'chasida qizil yanog'im. She'r yozay desam goh titrar barmog'im, seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Pinhona bu uchrashuvlar yodimda, baxtdan rosa quvonganim yodimda. Ammo mangu qolmading-ku yonimda, olislarda qolib ketdi muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Yurak qurgur uldamlarni qumsaydi, qani bir zumga shu onlar qaytsaydi. Menga keraksan deb yana aytsaydi. Olislarda qolib ketdi muhabbat. Ilk muhabbat doim yodda qolarkan, goh eslasang yuragingni tilarkan. Har insonning boshida shu bo'larkan, shirin xotira bo'lding-ku muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Qizg'aldog'im qirdan bo'lak koshonang yo'q, kokil yoysang yerdan bo'lak tosh oynang yo'q. O'ksib o'ksib turganingda o'zim borib peshonangdan o'pay desam peshonang yo'q. Qizg'aldog'im qirdan bo'lak koshonang yo'q, kokil yoysang yerdan bo'lak tosh oynang yo'q. O'ksib o'ksib turganingda o'zim borib Peshonangdan o'pay desam peshonang yo'q. Qizg'aldog'im sen ardog'im, ovunchog'im qizg'aldog'im. Qizg'aldog'im sen ardog'im, ovunchog'im qizg'aldog'im. Qadring bilgan, darding bilgan ayt kiming bor? Kelib ketar bahor senga bevafo yor. Go'zalsanki sanga bari gullar ag'yor. Ohursang bir ohing tinglar ostonang yo'q. Sollanasan kelinchakday boshing egib, jayron o'tgan so'qmoqlarga yoshing to'kib, qizil yuzing qandilimga turar tegib. Meningdek sen g'aribning ham parvonang yo'q. Qizg'aldog'im sen ardog'im, ovunchog'im qizg'aldog'im. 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 Bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimga sochilgan boy chechagim. Bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimga sochilgan boy chechagim. Bu chiroyni ayt gulim qaydan olding? Yuragimga muhabbat kuyin solding. Bu chiroyni ayt gulim qaydan olding? Yuragimga muhabbat kuyin solding. Boy chechagim qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib kuyib qoldim. Sochlaringni taraydi shamol suyi, tovoningni o'padi qorlar erib. Sochlaringni taraydi shamol suyi, tovoningni o'padi qorlar erib. Oftob hayron boqqanda oy yuzingga, men turibman chorasiz kunday kuyib. Oftob hayron boqqanda oy yuzingga, men turibman chorasiz kunday kuyib. Boy chechagim qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib kuyib qoldim. Alaykum. Siz? Yaxshi, shukr. Kelinni tushirmadingiz. Muzikani. Şaka mı? Chicha, kimdasiz bunu birimde hanım? Hasan siz sevip durmasın. Chicha, chicha, chicha. Siz qaytın da ularga birimde hanım. Түшө, түшө. Айткүл. Айткүл. Qizlarimizni asallar kirsin, osona nima bo'ladi? Zashta qolan kirsin. Hozir yetirib turadi. Nasıl bulsa ırsı Otur, sigen biri жейсің. Мен отырайын. Күйеудің осылардан беру қалі, үйлансың бұлар. Ойлауға бермем, қатыннан айырылып кетән, о. Сенің сеңа өтті, сеңа шықсын. Екі баласынан Соғылық бермем екен. Бермем, бермем. Бермем, қарап, Mana. Leyla. Оған үйленмегендер бар. Оның уыздан атпай. Еңер şu ортасында достар ауызаттарынан Келіннің достары. Келіннің достары. Ау. Amin, amin. Jigitlar madadkor Buxoroy Bahobodin Balagardan Babajan kelayotgan bolalarga kuldanan osmondan yerdan ko'rinib ko'rinmay kelayotgan balay qazolardan o'z panoyida o'zi saqlasin. Nasib qilsa shu ikki yosh ham qo'sha qarib өніп өсіп киген жерге балдай батып аяқлары дүшімні болсын. Насып қылса қайнына қайнатасы опалы бол. Насып қылса ұлы елдің ортасында ең көрәлді машқалалардың бірі болсын. Амин. Hammasi da bor. Valiz, saliz. Nimasi bor? Kim jegansa uylanadi, erga tegmaganlar erga tegmaydi. Uylanib, Buna bitta uylanguncha, buna bitta. Buna bitta uylanguncha, buna bitta, buna bitta. Jerking jeysin, shu jer. Chicha. Kirgizim? Nima? Yo'q, berma. Ikki bolasi yo'q. Hasan, mashinani orqasida valizlarni hammasi kelsin, tamommi? Mashina orqasida valizlar kelsin. Batırışlar. Ya valizlar Senin aşağıda. Ut turga ut ikonga ut turga. Chicha. Sen çımadını aç da manglaydan bir öp. Nasip qılsa Xudaycan, qo'sha qarınar. Bo'ladi endi o'tirib. Tamam, o'zingiz qandaysiz? Qani to'ylar qilib bo'lsin. Hamma o'zim yurak nasib bo'lsin. Ha, orqaga o'tdimmi? Sizni? O'zcha shura ketsinmi? Yo'q, boshini borib qildilar hozir. Yo'q. Endi ırımcını qutqargandir da. Yaxshi, shukur. Hammamiz O'ralgan o'ral. Bor, pastda. Pastdami? Degan jo'q, ko'rib o'tsin. Barimiz bilan kelib. Amin. Can sağlık olsun, kuşluk olsun, nasip olsa taza uylarıyam, taza baxtıyam qıllı olsun, nasip olsa baxtlı bol, yolu açık bol, həmişə Xudaycan aldığa gitsin. Amin. Allahu Akbar. Toylaram qıllı olsun, Xudaycılığımız min yıllık olsun, nasip olsa. Həmişə toyda qatnaşıb. Hava, toyda qatnaşıb yürəyik. Endi onu bu yoqqa qoyayıq. Endi şəkirçay atınlar. Endi oshnalarım ham mana bu yerda. Qudag'aylar hammalaringiz yaxshi keldingizlarmi? Jonlaringiz sog', barlaringiz sog'. Omon eson yuribsizmi? Yaxshi ko'rgan chechamdan mening. Mening eng sevgan qayinsinglim. Jamoa, nima qo'y kimga berasiz? Sizga berayman. Mahnur! Mahnurni chaqirib, menga ukaz. Ilnur, Ilnur deyam. Xudolar kamchilik. Yo'q, yo'q, yo'q. Ishasi yushrayapman buni. Ishasi yushrayapman. Man Mahnur, qillig'isan, qillig'isan. O'quvdan keyin ich. Onlar ham qillig'isan. Rahmat. Qaysining ichida edi shu? Kabul tushgan chiqman men. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum. Tamam, o zaman yaxshi shukr. Barini olib qayt bo'lmasa, Shonib. Ey, salomat bo'ling. Barini olib qayt. O'tiring, o'tiring. O'tiring. Xudoga shukr. Hayla. Istakan bo'lsa bo'pti. Ey kolam değil mi bir? Uzun içinde. O. Yaxshi, shukr. Ham baba o'zingiz ham yaxshimisiz? Ha, kelinni yaxshi tushirib oldingizmi? Charchaganingiz yo'qmi? Yo'q. Charchamagan. Shukr. Ha, zira aytamiz uni. Tashkillashgan. Aytib bering, qani. Jon sog'lik bo'lsin. Nasib qilsa to'ylar qutlu bo'lsin. Oyog'i shunday bo'lsin, baxtli bo'lsin. Nasib qilsa og'ayni ora qatnashiq ayrilmasin-da. Yaxshi kunlarda jiynalsin kerak. Nasib qilsa nevara to'ylarda ham ko'rishtirak. Olcan, bir do'stlarjon. Xudoga berakda endi Ömür boyu mutluluklar. Endi nasib qilsa 5 to'ylarda o'tirib yurak. Ko'rganman. Zakon же. O'tkazamiz. Sen eshik ochib qo'ymasin. Lashaq qo'yib qo'yma. Keldimi? Demem sana bu yaman. Dok deme doktor, baraman doktor. Seni de başım ağrıdacım. Oh Mani mushukcham, oh mani baliqcham, oh mani quyoncham. Dama, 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 dama. Oh mani mushukcham, oh mani baliqcham, oh mani quyoncham. Dama, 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 dama. Deme deme deme, indi qo'y jonim deme. Yarim kechasi ishdaman deb aldab to'ydan gelme. Deme deme deme, indi qo'y jonim deme. Yarim kechasi ishdaman deb aldab to'ydan gelme. Qo'limda sovg'asi yo'q, manga e'tibori yo'q. Har kuni bir xil aldiydi, vah meni shuning oldida. Oh mani mushukcham, oh mani baliqcham, oh mani quyoncham. Dama, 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 dama. Oh mani mushukcham, oh mani baliqcham, oh mani quyoncham. Dama, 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 dama. Qashqara qizlarada qarab qarab, nomerini bermasa-da so'rab so'rab, g'idi g'idi gap bilan aldab aldab, ko'zlari duradi-ya o'ynaqlab. Qashqara qizlarada qarab qarab, nomerini bermasa-da so'rab so'rab, g'idi g'idi gap bilan aldab aldab, ko'zlari duradi-ya o'ynaqlab. Shokoladим deb, meni marmeladим deb, meni jonim bolim deb aldama. Oh, shokoladим deb, meni marmeladим Yana bir bormi boshqa? Boshdan onisini ham Var mı yana bir? Tam yana bir. Yap yap. Boshqa kerakmi? Yamanda, o yamanda, qarashlar aqlimni, aqlimni olganda. O yamanda, o yamanda, qarashlar aqlimni, aqlimni olganda. Yamanda, o yamanda, qarashlar aqlimni, aqlimni olganda. Yo'qmi boshqa stakan? Bor, bor. Bor, Hasan Hasan. Kim? Kimga qo'yadi? Qo'yib turmisiz? Qo'yib turman. Boshında men o'zim uchun. Bir qarab. Shunday bir ochilingizda uring. Cho'ng'iliqdan. Tamam. Ne ajala qilasiz? Chatigan bormi? Chatigan bormi? Yo'qmi chatigan? Stakan bering. Ha, stakanmi? Boshqa stakan yo'qmi? Bor ashla. Yo'qmi? Tamam, hamma qo'yib bering. Hey, Hasan Hasan. Bor, bittiga ichib Kimlar? Давай olding unda. Nasib bo'lsa bugun bir soatdan nima dedi? Archinning o'g'li gap, Archinning o'g'li gaplar nima dedi? Kelin bilan qo'sha qarsinda. Bugun dengizda o'tirgan bo'lsak, ertan Ya kelin masasida o'tirgan. Ha. Bugun yalla to'yi bo'lsa, ertan alla to'yi dedimi? Ha, aytaman. Hello, qalay bor. Ha? Saq tushiraman, orqalaringizda jana badanda ko'rinyapti. Chekim olib. Yakan? Nima qilibsan? Ben kim qolmadi. Susadim, qattan ham. Belli belli. Rozi bo'lingizlar. Ishtasa botmon ichmang. Yana yana kimga qo'yadi? Burada men Durang chiqib kelaveramiz, bir bilan to'y yaxshi o'tsin, oqshomni av. Barchinoylari, to'ylar qilib to'ymagan, to'y qilishni o'ylagan ey mehmon do'st o'zbek xalqim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum to'yga kelgan barcha aziz mehmon u mezbonjonlari, xush kelibsizlar. Oyoqlaringizga hasanatlar deymiz. Barchamiz o'rnimizdan turib, chiroyli guldiroz qarsaklarni urib, yor yor sadosi ostida kelin kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etamiz. Marhamat. Marhamat kelin kuyovlar. Joy namozi qo'lida, Makkatillo yo'lida. Kelin salom, assalom, bobojonlarimizga egilib turib kelindan salom. Og'zida bir tishi yo'q, birov bilan ishi yo'q. Mang'ay sochi o'qigan, xoli bilan to'qigan. Kelin salom, assalom. Momajonlariga egilib turib kelindan salom. Qarsaklar bo'lsin momajonlar uchun. Dang'illatib qo'y bergan, dang'illatib qo'y so'ygan. Kelin salom, assalom. Qaynotajonisiga egilib turib 3 marta salom. Qarsaklar qaynotajonisi oshaqam uchun. O'g'il tug'ib kerilgan, sirtqali eringan, bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan. Kelin salom, assalom. Qaynonajonisiga egilib turib kelindan salom. Qarsaklar bo'lsin qaynonajonlar uchun. To'yni boshlash sizdan degani, xarajati bizdan degani. Kelin salom, assalom. Qaynog'ajonlariga egilib turib kelindan salom. Chaynakda choyning shammasi, aylansinda ammasi. Kelin salom, assalom. Kuyovlarimizning ammajonlariga egilib turib kelindan salom. Ammajonlari, kelinglar, sog' bo'linglar, sog'laringiz muborak bo'lsin. Sog' bo'ling ammajonlar. Yuzlarida xoli bor, lablarida boli bor. Kelin salom, assalom. Xolajonlari egilib turib, xolajonisiga egilib turib salom. Barakalla kelmaymiz, baxtli bo'ling. Beqasam to'ylar yarashgan, to'y kamiga qarashgan. Kelin salom, assalom. Kuyovlarimizning tog'ajonlariga egilib turib kelindan salom. Sog' bo'ling tog'ajonlari, salomat bo'ling. Barakalla. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Kelin salom, assalom. Bekajonlariga, yangajonlariga egilib turib kelindan salom. Barakalla kelmaymiz, baxtli bo'ling, salomat bo'ling. Bo'lam, bo'lam, bo'laman. Bo'lam kelsa kulaman. Bo'lam to'ylar qilganda yugurib xizmat qilaman deb kuyovlarimizning bo'lajonlariga egilib turib kelindan salom. Sochini ishi qaragan, to'yda qizlar qaragan. Kelin salom, assalom. Qayinjonlariga egilib turib kelindan salom. Maramning oshnasi, kuyovlarimning oshnasi. Kelin salom, assalom. Kuyovlarimizning oshnajonlariga egilib turib kelindan salom. Kostyum shimlar yarashgan, to'yda qizlar talashgan. Kelin salom, assalom. Seminsavoy elimizning yigitlariga egilib turib kelindan salom. Endi kelmaymiz, endigi salomimiz albatta kuyovlarimizga bo'ladi. Baland uyning jomidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning sardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salom, assalom. Kuyovlarimizga egilib turib 3 marta salom. Barakalla. Qo'ynimdagi marjonim to'kilib ado bo'ldi. Xafa bo'lmang qudag'ayjonlar, qudajonlar, kelin salom tamom bo'ldi. Kuyovlarimizdan iltimos qilamiz. Kelinoyimizning oydek chiroyli yuzlarini ochib qo'yishini so'raymiz. Ol ro'molini boshimdan, silolasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jalolini ko'rsinlar. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan yurak kuyovlarimizga toy ekan. Endi esa kelin kuyovlarimizni vaqt soatiga taqdim etamiz. Marhamat, kelin kuyovlar uchun atalangan vaqt sozi. Ты мое больше не принадлежит. Мысли в тумане, птицу в капкане, только душа за облака летит. Снег где-то тает, луна ночь сияет. Мне бы коснуться ласки твоей. А я желаю, я просто мечтаю, что ты стала мамой моих детей. Не нагадали дальние дали, нам друг без друга не суждено прожить. Я в это верю, и я уверен, все будет так, иначе не может быть. Снег где-то тает, луна ночь сияет. Мне бы коснуться ласки твоей. А я желаю, я просто мечтаю, что ты стала моих детей. Снег где-то тает, луна вновь сияет. Мне бы коснуться ласки твоей. А я желаю, я просто мечтаю, что ты стала мамой моих детей. Спасибо. Спасибо. Передумайте. Barakalla, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar deymiz. Assalom o'zbegim, qavmi qarindoshdan salom. Ona yurtim Turkmaniston, bog'i bo'stondan salom. Tengi yo'q ayri bobo, shobash qaynar bobo. Elim, yurtim, vatanim Turkmaniston yurtimdan salom. Assalom vatandoshlari, mohira qalamqoshlari, bahodirlar, nodirlari, ulug' ishga qodirlari, musofir yurtda yurib, xizmat qilib yurganlari, dollar terib yurganlari, xizmatkorlar assalom, ijodkorlar assalom, san'atkorlar assalom. Shunday go'zal to'yni boshlagan otajonlar, onajonlar assalom deymiz. Assalomu alaykum to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar. Xush kelibsizlar bugun Jo'rayevlar hamda Xurramovlar xonadonining to'y dasturxoniga deymiz. Bugungi baxt visol kechamizni albatta ochib berish uchun so'z navbatini, tabrik navbatini Xoldor akamizdan eshitamiz. Kuyovtaramizning Xoldor bobosi to'yimizni chiroyli qilib ochib berishingizni iltimos qilamiz. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot go'zali shunday shirin damlari bilan ertayu kech umringizga umr qo'shar. To'yning fayzi, to'yning ko'rki sizday bobojonlar bilan deb Xoldor bobosiga so'z beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Bugun mana Jo'rayev oilasida katta to'y tantana. Qarshi o'g'illarda Nursaat nevaramiz ikki yosh qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin. Nasib qilsa ulardan umr, farzandlar iymonli, iboli, hayoli. Nasib qilsa ular qizi ko'p bo'lsin, vaqtda quvonib, nasib qilsa ota-onasi quvonib, nevara chevara suyib Alloh nasib qilsin. Man musofir yo'lda yurib bo'lsam, nasib qilsa mamlakatga borib, hammamiz jami-jam, hamma to'da bir uyda o'tirmak, bir dasturxon hammamizga nasib qilsin. Xudojonim hammamizni qo'llasin Allohning o'zi. Alloh yorlarimizni, qulfalloh qo'rg'onlarimizni, alhamdulillah yo'ldoshlarimiz, payg'ambarlar kuch-quvvat bo'lsin nasib qilsa. Ikki yoshlar Nursaat nevara baxtli qo'sha qaringlar, baxtli bo'ling, sog'-omon o'ynab turinglar. To'yni ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat so'z bilan. Sog' bo'ling Xoldor bobosi, sizga ham uzoq umr va salomatlik tilaymiz. Doimo to'ylarda xizmatda bo'lib yurishingizga tilakdoshmiz. Yoshi 100 ga kirsa ham to'y ko'ray dedi. Ilohim to'y ko'rishga ulgursin. O'zbekning bir shirin so'zi bor, topganingiz to'ylarga buyursin. Aziz kelin-kuyovlar, men ham sizlarga tilayman olam olam baxt. 4 ta farzand naqd. Malikaning baxtini, shahzodaning taxtini, tukanmas boylikni, 1000 dollar oylikni. Bilagi bo'yinlaringiz tillalarga, xarmoningiz g'alalarga, xonadonlaringiz farzandlarga to'lsin deb tilak tilayman. Ilohim sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik, sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddaman. Umringiz asardek uzoq bo'lsin u, hayotingiz asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshman. Qadahlarning sho'x charangi olam aro ketdi bukun. Atirlarning mayin hidi dilni xandon etdi bukun. Hurilining e'zozidan, muhabbatning sho'x sozidan ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bukun. Orzularning orzusiga ukajonim yetding bukun. Baxt to'yingda xizmat qilish bizga nasib etdi bukun. Marhamat kelin-kuyovlar, sizlarga o'tirishga ruxsat beramiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar, bugun sizlarning intiqib kutgan to'ylaringiz bo'lgan Jo'rayevlar xonadonida Jo'rayev Qarshi akamiz hamda Gulbibi opalarimiz o'zlarining jajjigina farzandlari bo'lgan Nursahatjonning bir boshini ikki qilar ekan, albatta to'y egalariga to'ylar muborak bo'lsin, kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Yana shunday hurmatli biri bo'lgan Xurramlar oilasida O'rozgul opamiz o'zining jajjigina farzandlari, qizlari bo'lgan Rizqijonni bugun baxtli xonadoniga kuzatib qo'yar ekan, albatta O'rozgul opamizga ham kuyovlar, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Nasib bo'lsa Nursahatjon, sizning uyingizga kuyov emas, o'g'il bo'lib kelganlari rost bo'lsin deymiz. Barcha aziz mehmonlar, yana bir bora xush kelibsizlar. Bugun Qarshi akamizning hamda O'rozgul opalarimizning to'ylarida xizmatda bo'lar ekansizlar. Bularning kelin-kuyovlarning cheksiz quvonchiga sherik bo'lgay sizlar degan umiddaman. Barchalaringizga yoqimli ishtahalar tilab qolaman. Shunday ekan, azizlar, xush kelibsizlar. Sizlarga yoqimli ishtahalar tilab, so'z navbatini, tabrik navbatini shu yerda eng aziz mehmonlarimizdan biri bo'lgan O'rozgul opamizning do'stlari, kelinoyimizning xolajonisi Bahor opamizga so'z beramiz. Bahor opamiz keling, kelin-kuyovlarni tabriklab qolasiz. Soy so'yi jimma jimma. Bahor opamizga. Assalomu alaykum. Uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mehmonlar. Mana bugun ashqamning, do'stimning Rizqilning ham Nursaat kuyovining to'yi bo'lar ekan. Men 2 yoshda baxt, saodat, jon sog'lik, uzoq umr, hamisha baxt tilayman-da. 2 yosh shakarisi nasib qilsa, o'g'il to'ylarda hamisha sevinib yursin-da. Do'stima kuyovi o'g'il bo'lib borganmisan, Rizqilam qaynota qaynonasiga qiz bo'lib borganmisan. Arzulardan oppoq kuynak kiygizdi onang. Oq harir ro'malingda nafis gul chechak. Oq poyandozga to'ldi ostonang. Bu dunyoning oq niyati sensan kelinchak. Aziz mehmonlar, mana bugungi oshxona sizlarni hamisha qurbon kelayotgan qurbon bayramlaringiz bilan ham tabriklayman. Men do'stimni o'rtaga taklif qilaman. Kichik podarkamni sovg'a qilmog'imga ruxsat eting. Do'stim Marhamat san'atkorlar so'z bilan xolajonimiz nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. O'rozgul opamiz marhamat to'y darg'amasi uchun kuyovlarimizning onajonisi O'rozgul opamiz. Marhamat xolajonisi sovg'alarni topshirib qo'yasiz. Tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlarga, nurlarga to'lsin. G'ar ochilgan bog'da guling so'lmasin. Gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Visol oqshomiga yetibsan ukam, tilagim shu senga malol kelmasin. Azizlari, chin qo'shiq har doim yuraklaridan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni dilga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq har doim qorong'u kechalarimizni yorug' qilgan. Shunday ekan azizlar, endi navbatni chin qo'shiq shaydolarimizga, Lebop viloyatimizning bulbulgo'yo san'atkorlari bo'lgan Zafarjon Sharipovga beramiz. Bugun Zafarjon Sharipov sizning xizmatingizda bo'lar ekan, o'zining jonli ijrolari bilan qalbingizdan joy olib kelayotgan jonimiz Zafarjon Sharipov sizlar uchun kuylaydi. Baxshi derlari, qo'shiq aytgan kishini, qo'ndirib qo'liga ko'ngil hushini, ovozingni bulbul qilgin Zafarjon, ko'tarib insonlar ko'ngil hushini. Qiz degani shunday go'zal oy bo'ladi. Yigitlarimiz dollar terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadar, Turkmaniston to'ylari shunday zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi. Kuyov to'ra kelinchakka jir bo'ladi. Zafarjonim qo'shiq aytsa o'ynab qoling. Turkmaniston Kuyturdonning to'ylari, Simsivoyning to'ylari shunday zo'r bo'ladi. Yayramoqda kuy navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang, davramizga marhabo. Rahmat, rahmat. To'yimiz muborak bo'lsin. To'yimiz başlasın, yaşlarımız baxt olsun. Bu sefer gezirenler oralarda, oralarda nefesini işitmirem ki buralarda, buralarda. Bu sefer tek gezirenler oralarda, oralarda nefesini işitmirem ki buralarda, buralarda. Yine yollara kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım. Geldi bu hasret yandırdım, yandırdım, yandırdım. Yine yollara kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım. Geldi bu hasret yandırdım, yandırdım, yandırdım. Maşallah. Yeah! So'zlari gaplarim bo'lib ketdi voy voy. Yonimga tushdi go'yo voy voy. Yurakdan olib qoldi sevgijon. Qaydasan yetkazar tez kunda. To'y bo'ladi bu kunlar yaqin, yuragim sezadi. To'yimga shiradi yulduz keladi. Siz duolar qiling xola tez kunda. To'y bo'ladi uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynar kuladi. Siz duolar qiling ota. Tez kunda to'y bo'ladi bu kunlar yaqin, yuragim sezadi. To'yimga shirali yulduz keladi. Siz duolar qiling ota tez kunda. To'y bo'ladi uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynar kuladi. Siz duolar qiling ota. Dostlarımız oynasın dostlarımız. Şimdi dostlarımız oynasın. Yaşlarımız mutlu olsun. Nasıl yapıyorsunuz inşallah? Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'indim-ku, sog'indim-ku bolalikni. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'indim-ku, sog'indim-ku bolalikni. Do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey, do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizda tilagimiz yurib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizda tilagimiz yurib ketgan. Do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey, do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Allah ayırmagin meni do'stlarimdan. Xabar olib turar yomon ko'zlarimdan. To'y bazmida chin do'stlarim gaplanashir. Bu dunyoda nomard bizdan dushman yaxshi. Allah ayırmagin meni do'stlarimdan. Xabar olib turar yomon ko'zlarimdan. To'y bazmida chin do'stlarim Seni ya baba. Seni gizli sömürden, gül sömürden, sensiz mendali, söyle mendali, sömürden, gül sömürden, sensiz mendali, söyle mendali. Ya ya ye koko çambo ya ya ye, ya ya ye koko çambo ya ya ye, ya ye koko çambo. Sizler için gelsin. Arazım çakışıklarımızın asla yok. Bağışla beni çok zor. Sor Leyla, sor Leyla, sor Leyla, sor Leyla. Leyla, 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 Leyla. Sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, bana yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecburum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, sonra yine sana beni sev diyemem. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, bana yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, sonra yine sana beni sev diyemem. Yeah! Yeah! Saçını kesme, kalbini boyama. Hamma qaraydi-da, orzu tugadi-da, menga oson tutmada. Bir kunda hammasidan ayırding, ayırding. Tog'dagida bergan va'dalaringdan. Ko'zmunchonim shaharlik bo'lib ketdi. Dildan Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman? Sevgini tuyg'usin, dillarga ketayman. Ko'zmunchonim shaharlik bo'lib ketdi. Dildan Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman? Sevgini tuyg'usin, dillarga ketayman. Shaharda o'zingdan ketmadan, chiroy o'tadi-da, bir kelib ketadi-da, sevgim boshiga yetmadan. Kuylaganlarim qani, foydasi yo'q, insofing ham yo'q sana. Bir kundan hammasidan ayırding, ayırding. Tog'da bergan va'dalaring bana. Ko'zmunchonim shaharlik bo'lib ketdi. Dildan Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman? Sevgini tuyg'usin, dillarga ketayman. Ko'zmunchonim shaharlik bo'lib ketdi. Dildan Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman? Sevgini tuyg'usin, dillarga ketayman. Senga gap yo'q, zalatoysan zalatoy. Sendan kutamiz shuni, qachon endi to'y to'y. Ukam senga gap yo'q, zalatoysan zalatoy. Sendan kutamiz shuni, qachon endi to'y to'y. Ukam senga gap yo'q, zalatoysan zalatoy. Sendan kutamiz shuni, qachon endi to'y to'y. Güzellerim yanı değil, parvana. Güzellerim yanı değil, parvana. Sog' bo'lingizlar, san'atkorlar, davramiz o'yinchilari, oyoqlaringizga sog'liq tilab qolamiz. Mehmon yaxshi bo'lsa, mezbon ko'payar. Mezbon yaxshi bo'lsa, mehmon ko'payar. Mehmon u mezbonlar ko'paysa elda, shunday to'kin sochin to'ylar ko'payar. Mehmonga sen dasturxoning bilan bor, yasangin shavkatu shoning bilan bor. Dasturxon ochib to'y berar ekan, yaxshisi muhabbat qoning bilan bor. Ko'ngillar chiroyi charaqlab tursin, oila iqboli yaraqlab tursin. Bor tovoq, kel tovoq, o'rtada sig'may, xudo xudog'oyjonlar bir-biri so'raqlab tursin. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt va visol kechangizga san'atkorlar o'zining shuh-shuh dilrabo qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmon u mezbonjonlar shirin shakar so'zlari-yu dasta-dasta gullari, sovg'ayu salomlari bilan kelganlari. Shunday ekan, endi navbatni azizlarim so'z navbatiga beramiz. Kelinoyimizning xolajonlari, Gulbadon xolasi, Saodat xolalari, marhamat, davramiz sizlar uchun. Kelib kelin-kuyovlarni qutlaysizlar. So'z navbati Gulbadon Saodat xolalariga. Soy suyi jimmir jimmir, soyalar etmas qimmir. Sen singlingga baxt tila, Gulbodomjon, Saodat xonim bir umr deb xolajonlariga so'z beramiz. Marhamat. Mana bugun singlim Irskul va tog'am Nursaatlarni to'yida o'tirar ekanmiz. Men ularga baxt, saodat, uzoq umr, jon sog'lik nasib qilsa kelajakda ustunliklar orzu qilaman. Mashg'ulomizning ortidan kichkina sovg'amiz bor. Topshirmoqqa ruxsat qiling. San'atkorlar soz bilan xolajonlar nomidan tayyorlangan oltin uzuklarni, oltin sirg'alarini topshirib qo'yaman. Oltinlar sizlar uchun kelinoyimiz. Qattiqlik bilan. Barakalla xolajonlari. Sog' bo'linglar. Barakalla xolajonlar. Sovg'alaringiz to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin deb tilak tilaymiz. Soz bilan xolajonlar nomidan oltin uzuklarni, oltin quloqlarni, sovg'alarni topshirib beramiz. Barakalla. To'y egalari marhamat davramizga. To'y egalari O'rozgul opamiz. Singillar nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshirib beramiz. Marhamat. Barakalla. Sovg'alaringiz to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin. Sovg'alar muborak bo'lsin kelinoyimiz. Baxtli bo'lingizlar. Baxtdan qochib omadga qoqiling. Omad so'qmoqlarida yurib charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib baxtli hayot kechiringizlar. Azizlar, yana shunday tabrik so'zini shu to'yimizda eng bir aziz mehmonlardan biri bo'lgan Xurson opamizni davramizga so'zga chorlab qolamiz. Keling Xurson opamiz, kelin-kuyovlar uchun bir shirin so'zlaringizni eshitamiz. Xolajonlari. Mana bugun akşam kaynım Abdurashidning uyida qo'y tantana. Ularning sababkorlari kuyovimiz hamda qizimiz Rustamxonlar. Ularga baxt tilaymiz. Qo'shilganlar qo'shilgandir. Unib o'tsinlar. Xudoyim nasib qilsa o'qib kelgan diplomlarning barakatlarini ko'rsin. Doim bu xonadonga kelganimizda hammamiz to'y deb kelaylik. Og'ayin qarindoshlar hammalaring ular yuz bilan to'ylarimizni yaxshigina o'tkazmoqda. Bir ovozda ittifoqona qatnashib, hamisha to'yda qatnashaylik bir-birimizni uyimizga kelganimizda. Doim to'ylar bo'lsin. Rahmat singiljonim. Hamisha doim to'ylarda xizmat qilib. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. To'y egalari nomidan to'y egalariga tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. San'atkorlar soz bilan. Kamerachilar, O'rozgul opamiz, to'ylar muborak bo'lsin. Kuyovlar muborak bo'lsin. Doim xonadoningizda to'ylar bo'lsin. Kuyovlar muborak bo'lsin deymiz. Ilohim boshingiz to'ydan chiqmasin deb tilak tilab qolamiz. Bormikan dunyoda onadek shirin so'z? Onalarimiz quyosh bo'lsa, farzandlar bo'lsin yulduz. Sog' bo'lsin onalarimiz, boshimizga omon bo'lsin azizlarim. Visol qo'shig'ini bitganda olam, xonanda kuylasin sidqi vafoni. Do'stu qadrdonlar, bo'ling bu oqshom nikoh kechamizning aziz mehmoni. Hayotning guliga ko'milib yashang, sevgi sharobiga cho'milib yashang. Siz shunday yashang, baxtli yashang, doimo bir-biringizni sevib, sevilib yashang. Endi azizlarim, to'y egalari Qarshi akamizning oilalari nomidan davramizga importni ro'mollar, ko'ylaklar, do'filar prizga tashlandi. Albatta endi davramizga chiroyli o'ynagan o'yinchilarimizni prizga chorlab qolamiz. Chorjuvdan kelgan aziz mehmonlarimizdan Rahatoy singlimiz, Guljon singillarimiz davramiz sizlar uchun. Nodiraxon, Nursaxot singlimiz, Qizlarxon, Ra'no, O'razgul davramiz sizlar uchun azizlarim. San'atkorlar soz bilan Rahatoy, Guljon, Nodira, Nursaxot, Qizlarxon, Ra'no, O'razgul singillarimiz. O'ynab olingizlar prizlaringizni. Gulbadom kelib, prizlarni topshirib qo'yamiz. Gulbadom, keling. Davramiz o'yinchilari san'atkorlar soz bilan. Marhamat davramizga. Rahatoy, Guljon, Nodira, Nursaxat, o'ynab olingizlar. Ra'no. Kichkinagina singiljonimiz Jimo, keling davramizlar uchun. O'ynab oling. Hop, hop, hop. Mana, hop. Hop, hop. Barakalla o'yinchilarimiz. Nodira, Nursaxat, Qizlarxon, Ra'no, O'razgul. Yo'qmi o'yinchilarimiz? Rahatoy, Guljon, kelingizlar Rahatoy, Guljon, Guljon bor. Guljon kelinimiz keling, o'ynab oling. Marhamat. Leyla, Roza, Xursand xolamiz, marhamat davramizga. Xursand xolamiz. Hop, Xursand xola, keling. Barakalla. Yana shunday o'yinchilarimizdan azizlari. Xursand xolamiz, Leyla, Roza kelinimiz. Marhamat, davramiz sizlar uchun. Ismi aytilgan kishilar Leyla, Roza, Xursand xolamiz. O'ynab olingizlar. Gulbadam. Hop. Roza. Yana shunday o'yinchilarimizdan Gulbodam, Fatma, Aynura qizimiz hamda Dinara Jalol kursdoshlari kelinoyimizning. Marhamat. Jalol, Dinara. Aynura qizimiz. Kursdoshlari. yigitlarimiz ham bor. Shu yigitlarimizdan Mamat akamiz, Anvar, Shavkat, Ruslan kuyovtaramizning do'stlari, sinfdoshlari, Adolat sinfdoshi, Adolat. Mamat, Anvar, Shavkat, Ruslan, Adolat. To'ylarda xizmatda bo'lingizlar deymiz. Azizlar, endi esa yana navbatni xush ovoz san'atkorlarimizga beramiz. Davramizga sizlarni raqsga chorlab qolamiz. Shu qo'shiqlar sizlar uchun azizlarim. Mast etar sizni bir ayomon. Shuh-shuh qo'shiqlari bilan qalbingizdan joy olar hamon. Jonli ijrolari bilan Zafarjon Sharipov kuylaydi bearmon. Rahmat, rahmat. Yaşlarımız bahtlı olsun. Tabii ki de bugün eğlenmek için geldik, dans etmek için geldik, keyif yapmak için geldik. O yüzden bugün sonuna kadar keyif yapacağız. Dostlarım, siz dans ederseniz ben de söylerim. Tabii ki de biraz ağırlık disco şarkılardan söyleriz. Çünkü daha güzel eğleniyoruz bakıyorum. Bayağı sizin için gelsin. Hepiniz devremize. Lay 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 lay. Симпатичная, осанка аристократичная. Yigitlar bormuş da uylanmagan yigitlar. Uylanmagan yigitlar mashina kelsin. dakika kimse kıpırdamasın. Şurada Azerbaycanlı bir dostumuz, hekemiz, kardeşimiz varmış. O bir tebrik etmek istedi. Şurada bir tebrik etmek istedi. Ondan sonra devam edeceğiz kaldığımız yerden. Çok teşekkür ederim. Ben sunucu arkadaşımızın söylediği gibi Azerbaycan Türkiye Ortak Milli Düşünce Derneği aynı zamanda Diaspora Komitesi'nin icra kurulu üyesi. Bir arkadaşımızın daveti üzerine buraya geldim. 7 yıl sonra kendi kültürümü, kendi halkımı, kendi milletimi gördüm. Ve ben çok seviniyorum. Ve ben beyle, damatla gelin bacımızı davet edeyim buraya. Davet edeyim. Tatil planınız var mı? Yoksa ben engelimize ben tatil sözünü veriyorum. İletişime geçsinler benimle. Gereken bütün evraklarının yapılıp kısa bir süre içerisinde sizi tatile göndereceğiz. Bir haftalık. Gidip tatil yaparsınız. Ve ben burada olan bütün qohum, akraba, herkese çok teşekkür ederim. Yurt dışında olmak, 22 ülke gezdim ve 22 ülkede ben her zaman Türk kültürünü gördüğüm zaman orada böyle gözüm doluyor. Ve bugün ben burada bir daha kendi kültürümü gördüm, yine diyorum. Kendi az önce yaşça bizden biraz büyük olanlar daha iyi bilir. Zeynep Hanlarov'un bir şarkısı seslendi. Tabii kendi dilinizde. Dünyaya geldik bir kere. Aynı şarkı. Dediğim gibi yani Sovetskiy Soyuz diyordular da. Doğru mu? Ve ben çok teşekkür ederim herkese. Ve ben beyin engellimize dediğim gibi sözünü verdik. Yarın iletişime geçerler. Galiba kardeşiydi az önce burada. O bize iletişime geçer. Biz aynen gerekenleri yaparız. Ayrıca bir tane güzel bir şarkıyla ben beyin engellimizle raks ederek düğünümüzü terk edeceğim. Çünkü acil bir şekilde bekleniyoruz. Başka bir yere geçeceğiz. Onun için kusura bakmayın. Özür dileriz herkesten, böyle bir zamanınızı aldık. Buyurun. Teşekkür ederim abi. Bize sağlık. Siz için güzel şarkı. Evet. Tamam. O zaman Azerbaycan dostumuz için bir Azerbaycanca şarkı olsun bence, değil mi? Daha güzel olur. Beraber eğlenelim. Paygali! Vay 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 vay! Elçisi olmuşam, hersin almışam. Elçisi olmuşam, hersin almışam. Özümü sevdirip kemende salmışam. Özümü sevdirip kemende salmışam. Geldimin arzusu, sevirem doğrusu. Geldimin arzusu, sevirem doğrusu. Ben onun avcısı, deli ceyranımdır. Ben onun avcısı, deli ceyranımdır. Güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Aynı güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Yeah! Danslarımız. Hadi paylaşalım. Işıklar salın, ışıklar salın, ışıklar. Bir kere batıp şun, gülletmede iyi, şık iyi, iyi, şık tata geçin. Kıymada zimeren saçın, okutan bayıları açın. Tede bende hiç kim demedi açın. Hani koşun sağda sen çaykan, bu çaykanı dert aykan. Gel hedef talımın atman, korkma öyle aytman. Yeni gülecek bul, tadı doğacak bul. Bu tadı dokununa koşulacak bul. Hedilikten payını alacak bul. Senin eli hem yana olacak bul. Yine şiddet, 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 şiddet. Yine yine şiddet, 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 şiddet. Yine şiddet, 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 şiddet. Yine yine şiddet, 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 şiddet. İnat o hareket. Hani gel ona hareket et. Farkı yok var mı yardışı? Kıymıda beğenin tıkırdım aşağı yaptıktan zırmıdan yine kaytalar. Ye ye sizler derdini verin o kaptın kaytalar. Ye kaytalar benim bile miydi? Benim bile miydi? Benim bile hadi benim benim bile. Ye kaytalar bir kere geçelim bile. Elin bile senin bile hemen birbirinin bile. Ye işimi görme ya borma takmaşa kolu bola tak bir de kaytalar. Tut bu tadı ya durma acılar tut bu tadı kal gerek derşeler. Aha. Oynayın şimdi, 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 şimdi. Yeni yeni şimdi, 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 şimdi. Oynayın şimdi, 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 Shahlo qora ko'zing, aylab seni jonim, seni sevaman. Shirin shirin so'zing, shahlo qora ko'zing, aylab seni jonim, seni sevaman. Şimdi dostlarım, prizlerimizi alalım, ondan sonra devam edelim, tamam mı? Çünkü prizlerimiz bekliyormuş burada. Dostlarımız, akşalarımız için, tamam mı? Prizlerimiz alalım, ondan sonra olacak. Teşekkürler. Sağolingizlar, sanatkarlar, davramız oyuncuları. Ayaklarınızga, qo'llaringizga sog'lik tilab qolamiz. Chinori soya bo'lsin ona boshiga. Tog'lar singillariga xilinchak bo'lsin. Kelinchaklari yetsinlari momo yoshiga, qizaloqlarimiz esib kelinchak bo'lsin. Oppoq libos kiyibsan, yoningda yor turibsan, yor yor bilan ostonaga asta qadam qo'yibsan. Qaynonangni onang bil, qaynotangni otang bil. Baxtli hayot kechirgin, xizmatidan bo'libsiz. Egilmagan boshingiz Nursahatjon deb egilsin. Farishtaday, malikaday kelinoyimizga ko'z tegmasin azizlar. Aziz to'yga kelgan mehmonimiz mezbonjonlar, to'yimiz yana prizlar ichra davom ettiradi. Davramiz o'yinchilarni davramizga prizga chorlab qolamiz. Shunday prizga chiroyli o'ynagan raqqosa qizlarimiz Naziraxon, Aynura qizimiz, Tajixon opamiz. Yana shunday o'yinchi qizlarimizdan O'malay, Ro'zigul, Gulrohat yangamiz, Dilnoza, Salima, Gulzor. Davramiz sizlar uchun o'yinchilarimiz. O'ynamaringlar. Nazira, Salima, Aynura, O'malay. Kelib prizlarni topshirib qo'yamiz, to'ygalari. Prizlarni topshirib qo'yamiz. Dilnoza. Nimalar topshirib qo'yamiz? Davrani kengroq olaylik azizlar. Prizga o'ynagan o'yinchilarimiz bor. Nazira, Aynura, Tajixon opamiz, O'malay, Gulrohat, Dilnoza. Azizlar, bugungi to'yimizga kuyovjo'ramizning Xayrullo akasi 200 lira, Umrzoq akasi 100 lira davramiz o'yinchilarga prizga tashlandi. Yana shunday prizlardan kuyovjo'ramizning Shavkat oshnasi tomonidan ham 50 lira, Ilhom oshnasi uchun priz tashlandi azizlarim. Davramizga Rufat 50 lira prizimiz bor. Elnur akamizga 50 lira, Ilhomjon, Ikrom akamizga 50 lira prizimiz bor. Ilhomjon, marhamat. Yana shunday prizlardan Po'lat, Antosh, Faxriddin, marhamat. Va Ravshan akamiz, marhamat, davramiz sizlar uchun. Ravshan, Po'lat, Antosh. Meni o'tga, meni o'tga, sen meni o'tga. Meselerim o'tga. O'ynaya, elaya, bo'tga. Nodamım to'dani to'tga. Men ishlamam acha jo'kka. Tejayla zuyjuka bo'tga. Gel gel seni iyice. Gündüz hep gece. Mariana suyja. Bag'rim dur gece. Beni qarashib dur. Barakalla, sog' bo'lingizlar. Men sizni siz desam sizdan go'zalsiz. Men sizni gul desam guldan go'zalsiz. Men sizni oy desam oydan go'zalsiz. Siz yana ham go'zalsiz, yana go'zalsiz deb kelin kuyovlarimiz, marhamat, davramiz sizlar uchun. Kelin kuyovlar uchun ataylangan shirinliklar davramizga keltirilsin. So'z navbatini albatta kelin kuyovlarning guvohlaridan eshitamiz. Kelin kuyovning guvohlari, do'stlari, kelingizlar, so'z navbati, tabrik navbati do'stlarimizga. Do'stim ko'p dema, do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi, dushman deb qayrilmaydi, yomon so'zlar aytmaydi. Chin do'stini sotmaydi. Dunyo o'zi 5 kunlik, unga yolg'on ne kerak? Moli dunyo bir pullik, mehr istaydi yurak. Yolg'izlik xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda yoningda shunday chin do'st kerak deb navbatni chin do'stlarimizga beramiz. Marhamat. Kelin-kuyovlarning oldidan yigitlarimiz bir o'rtani bo'shatsangizlar iltimos qilamiz. Guvohlariga so'z navbati. Kelinlarimizning dugonalari kelingizlar. Kuyovlarimizning do'stlari, kelinlarimizning dugonalari, so'z navbati sizlarga, marhamat. Assalomu alaykum. Baxt to'ylari yaqin. Ikkovga uzoq umr, baxt tilaymiz. Nasib bo'lsa shu bugun to'yi yaqin. Endilikda beshik to'ylarda o'tiryapti. Mo'min kelamiz, nasib bo'lsa yaxshi bo'lib yursinlar. Yo'q. Kim? Kim? Boshqalar kelsa hammalari. Ha, keraklar nima so'zlaringizni ayting. Nursahat oshna, baxtli bo'l. Qo'shqaningni qo'sha qari. Nasib bo'lsa endigi yil nevara to'ylarda o'tiraylik. Har zaman eng yaxshi narsaga tilayman oshnajonim. Qarshi bolar, hamma shularning yaxshiligini ko'ring. Boshdan bir arzimas sovg'amiz. Marhamat do'stlar, navbatdan sovg'alarni topshiramiz. San'atkorlar soz bilan. Do'stlarga sadaqa bo'lsin. Uni hech kim buzolmas deb do'stlarimiz bilan birgalikda Nursahatjon, Rizquljon davramizga sizlarni taklif etamiz. Shirinliklar zamoni, pasta zamoni. Davrani kengroq olaylik do'stlarimiz. kesib qo'yamiz. Marhamat xolajonlari davramizga kelin kuyovlarcha tayyorlangan baxt uzuklari, nikoh uzuklari muborak bo'lsin. Aziz kelin kuyovlari, shunday bir baxt topingki, arzimas uchra pushaymon bo'lib yurmangiz. Bu uzuklarni albatta toqingizga barmoqlaringizga kelib yo'llarimiz. Toqingizlar kelin kuyovlarning baxtli bo'lingizlari. Baxtingiz to'yingizdan ham, o'zingizdan ham go'zal bo'lsin. Manman, baxtiman degan kishilar sizning baxtingizni ko'rganda havas bilan qarasin. Baxtli bo'ling, Mirsahatjon. Ilohim qo'sha qarangizlar. Farzandlar sevgilari, nikoh uzuklarimizni kesib qo'yamiz. Albatta, sevingizlar. Barakalla. Ilohimizning oppoq yuzi. Baxtli bo'lingizlar, baxt uzuklaringiz, nikoh uzuklaringiz muborak bo'lsin. Obro' zanglamas oltin raqam bo'lsin sevgingiz. Sevgingiz abadiy bo'lsin. Otajonlari, ammajonlari, shularning baxtiga quvonib yurish nasib etsin. Albatta azizlar, endi davramizda kengroq og'amizdan kelin kuyovlarimizni atayin vals soziga, baxt soziga taklif qilamiz. Davrani kengroq oling, kelin kuyov o'ynasin. Qarsak chaling jononalar, kelin kuyov vals soziga, baxt soziga o'ynasin. Marhamat. Sağ olun. Yana bir sen kabi janob borligiga ishonmasman. So'zingdek so'zlari dono borligiga ishonmasman. Yana bir sen kabi janob borligiga ishonmasman. So'zingdek so'zlari dono borligiga ishonmasman. Sochingdan tarqalur anbar desam kamlik qilur dilbar. Sochingdan tarqalur anbar desam kamlik qilur dilbar. Bo'yingdek bo'ylari zebo borligiga ishonmasman. Bo'yingdek bo'ylari zebo borligiga ishonmasman. Jim qolar ko'z qilgan shamol agar sen tabassum qilsan. Jim qolar ko'z qilgan shamol agar sen tabassum qilsan. Seningdek bulbuli go'yo borligiga ishonmasman. Seningdek bulbuli go'yo borligiga ishonmasman. Seningdek bulbuli go'yo Yaşlarımız bahtlı olsun. Şimdi belki sevilenler ve sevenler için olsun. Güzel bir yeni varsımız. Şimdi herkes seven sevgilisini bulsun lütfen. Güzel. Ты моя dünya, ты моя alem. Ведь с тобою так прекрасный alem. Ты моя dünya, ты моя alem. Ведь с тобою так прекрасный alem. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье и радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье и радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Acayip dünya, acayip alem. Allah yarattı bizi birbirimize. Acayip özüm, acayip sevgi. Bir huşukta gezer, acayip sevgimde. Karıştım kendi karıştım, gelinken görmene. Karıştım kendi karıştım, balık duygurmana. Sana düşürüm, yürüttün sevmene. Ömürlük bir zadım sen, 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 sen. Karıştım kendi karıştım, gelinken görmene. Karıştım kendi karıştım, balık duygurmana. Sana düşürüm, yürüttün sevmene. Ömürlük vefadarım sana. Adına canan burcuk, ayakçık seni sövücük, duyurcuk kızın mehrini. Levlerin bal yalı, barka sen yalı, ömürlük bir zadım sen. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье и радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Yaşlarımız bahtlı olsun. Toylarımız devam etsin. Поехали! Saçını kesme, lebini boyama. Hamma qaraydi-da, ko'zi tegadi-da, menga oson tutma. Salam alik qilmadi, yo bir nazar solmadi, solmadi, ay solmadi, ay solmadi. Taram taram saçları, talam talam kaşları, 18'de yaşlı yaşları. Salam alik qilmadi, yo bir nazar solmadi, solmadi, ay solmadi, ay solmadi. Beri gel, beri gel, beri gel, canımın cananesi beri gel. Beri gel, beri gel, beri gel, yüreğimin herkesi beri gel. Canım ayrıldı, ben ay kalmadım. Yürek sana sayladı, muhabbetli cayladı. Cayladı, ey cayladı, ey cayladı. Aram aram almadım, ben izinden kalmadım. Canım ayrıldı, ben ay kalmadım. Yürek seni söyledi, muhabbetli cayladı. Cayladı, ey cayladı, ey cayladı. Beri gel, beri gel, beri gel, canımın cananesi beri gel. Beri gel, beri gel, beri gel, yüreğimde herkesi beri gel. Королева танцпола, виски, кола. Королева танцпола, виски, кола. Королева танцпола, виски, кола. Королева танцпола. Не заметишь меня, за собой ведешь паровоз и чук-чук. Губы ласкают твой звук, как не любить тебя, девочка, Кола виски сразу до дна, ты танцуешь так, словно одна. Танцы, где пальмы ночи, словно звезды горят без свечи. Виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола. За собой ведешь паровоз и чук-чук. Губы ласкают твой звук, как не любить тебя, девочка, Кола виски сразу до дна, ты танцуешь так, словно одна. Танцы, где пальмы ночи, словно звезды горят без свечи. Виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола. Виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола. Oyoqlaringizga, qo'llaringizga sog'lik tilaymiz. Kelin kuyovimizga baxt tilab qolamiz. Baxt uyidan kelin kuyov kulib chiqdi. Ahdi vafo quvonchiga to'lib chiqdi. Qiz yigitlar o'rtasida hayo bilan ikkalasi shirin xayol surib chiqdi. Bir lahzada yetib va to'yxonaga kelin qadam qo'ydi aziz ostonaga. Poyandozini bosib keldi kelin salom ta'zim ila qaynota-yu qaynonaga. Shunday ekan, endi azizlar, kelin kuyovlar uchun chiroyli duo berib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Ravshan akasi hamda Menigul xolamiz, so'z navbati sizlarga. Duolarga ochib kaflarni, sizdan so'rab tilla taxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin, baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin baxt visol kechangiz. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deb so'z navbatini Menigul xolamizga hamda Ravshan akamizga beramiz. Bir duo berib qo'yishimizni iltimos qilamiz. Assalomu alaykum. Uzoq va yaqinda kelgan oshna og'ayni do'stlar, birodarlarimiz. Bir Çiçek misin? Gelin çiçek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzoq yashang, ming yil yashang. Shu yoshda, shu Turkiyada shu yerda duo berib o'tiribsiz. Bir og'iz gapingizni eshitsak, sizdan so'ng biz gaplashsak, armon degan narsa. Assalomu alaykum. Uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun shu yerda yig'ilganimizning sababkorlari nevaram Nursahat hamda uning yor yo'ldoshi, umrlik yo'ldoshi Irziqullarning nikoh to'yida o'tiribmiz. Avvalambor bularning nikoh kechasi bilan tabriklayman. Hamda bularga tukanmas baxt, rizqi, uzoq yosh hamda bularning o'g'il qizlarining ko'p bo'lishini hamda vatanimizga foydali farzandlar yetishirishlarini, o'g'il qizlarining ko'p bo'lib nasib bo'lsa, eng go'raldali mashg'ulotlarning biri bo'lishini orzu qilaman. Amin. Alhamdulillah bo'lsin, qul huvalloh qo'rg'oni bo'lsin, Xo'ja Qilg'az jivolg'ari bo'lsin, Hazrat Alisher el va xalqlarning yigit birlari madadkori. Nasib bo'lsa, osmondan yerdan ko'rinib ko'rinmay kelayotgan baloy qazolardan Nursahat nevaram, Rizqim, kelinim, qayinsinglim hamisha baxtli bo'linglar, olinglar, ozdirmanglar. Nasib bo'lsa, to'linglar, to'kilmanglar. Nasib bo'lsa, o'g'il qizlarimdan ko'p bo'lib Xudoyjon qayinlar qaynotalarim vafoli bo'lib, ikkovidan birov-birovidan muvofiq bo'lib, qo'sha qarib, nasib bo'lsa, o'g'il qizlarim huzurlarini ko'rib yurgan. Hammamizning yuzimizni joriq qilib, eng go'rallar mashg'ulotlar ular. Amin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, duolaringiz ijozat bo'lsin. Endi azizlar, kelin kuyovlarimizni o'rtaga olamiz. Orqa tomoniga kelin kuyovlarning bo'ydoq yigitlarimiz, bo'ydoq qizlarimizni o'tkazamizda gul otish bazmini o'tkazamiz. Qizlarimiz. Ha, turmushga chiqmagan qizlari. Yigitlarimiz gulni kimga beradi qizlar? Kelingizlar. So'rtalar so'z bilan. Bir, ikki, ketdi. Qo'shildik.